Assalomu alaykum azizlar, siz YouTube olamida Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, kecha Ozodlik radiosiga bitta akaxonimiz o'zini video murojaatini yo'llabdi. Ushbu video rolikni ko'rib turib, men to'g'risini aytsam, men ham musofirda yuraman, Rossiya Federatsiyasi Sankt-Peterburg shahrida yuraman. Ushbu video rolikni ko'rib, to'g'risi juda jag'lim chiqdi. Nimaga? Chunki do'stlar, O'zbekistonga kelaman, unaqa bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti deb vahima qilib O'zbekistonga borib, ularni ham zarazit qilgandan 1-2 oy o'sha yerda turib, chidab turing degan gaplarni aytgan. Ushbu videorolikni hozir qo'yib beraman. Albatta, kommentariyada siz ham o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Men bu insonga o'zimni fikrlarimni aytib o'taman do'stlar. Qani unda biz videorolikimizni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, aka-ukalar, yaxshilar. Men bugungi video murojaatimda xorijda yurgan, chet davlatda yurgan aka-ukalarimizga, musofirlarimizga murojaat qilmoqchiman. Iltimos, o'sha chet davlatda yurgan musofirlarimizni, aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni vatanga qaytish niyatida bo'lganlar. Vatanga qaytish niyatini 1 oy, 2 oy muddatga, qisqa muddatga kechiktirib turaylik. Nimagaki hammamizni xabarimiz bor O'zbekistonda o'sha ichki vaziyat haqida. Shuncha banisalar qurilyapti, shuncha mablag'lar ajratilyapti mana shu virus ustidan g'alaba qozonamiz deb. Ana shunaqa bir paytda bizni chetdan kelursa, O'zbekistonga kiraversa, kiraversa qachon yengib chiqib ketamiz bu virusni? Qachon g'alaba qozonamiz bu ustidan? Birgina Istanbuldan Toshkentga uchgan charter reysda 8-da 7 odamda chiqyapti virus. Endi balki bitta deb bo'lib turib qolgan hammasiga samolyotda yoki bo'lmasam aeroportda yuqtirib tashagandir. Bu hazillashayotgan narsa emas, jiddiy qarashimiz kerak bu narsaga. Iltimos sizlardan, xorijdagi vatandoshlar, ozgina kechiktirib turaylik. Endi balkim sizni immunitetingiz kuchlidir, sog'lomdirsiz, virus sizga ta'sir qilmas. Lekin o'sha uyda 60dan oshgan, 50dan oshgan ota-onangiz bordir. Immuniteti past farzandingiz bordir. Ularga ta'sir qilishi mumkin. Iltimos sizlardan tushuninglar bu narsani. Mana charter reys deyapti. Rossiya aeroportida, Turkiya aeroportida 3 kunlab, 4 kunlab yotganlar bor o'sha yerda. Men tushunmayman, ular virusdan qochib ketyaptimi, o'limdan qochib ketyaptimi? O'lim topolaman, ushlayman desa O'zbekistonni ham shovuradi sizni. Iltimos, undaqa xavf-xatarga qo'ymaylik ichkaridagilarni. Tushunish kerak bu narsani ozgina, mas'uliyatni his qilaylik. Do'stlar, videorolikni ko'rganingizdek bir tarafdan alam qiladi bunaqa gaplar, bir tarafdan jag'lingizni chiqaradi. Akaxon, to'g'risini aytaman sizga. Bitta narsani tushuning. Bu musofirchilikka hamma o'zini yurtida mazza qilib turib yashaganidan keyin undan ko'ra borib o'sha Rossiyada, Turkiyada, Amerikada yoki boshqa joylarda kayf qilib yashab kelay degan maqsadda chiqmaydi. Siz shu narsani tushuningki, u yerda bu insonning kasal onasi bordir. Kasal bir yaqinlari bordir, aka-ukalari bordir, boshqasi bordir. Yokida 4 ta farzandi bordir. O'zini yurtida ishi o'xshamaganidan o'zga yurtga chiqadi. Bu yerda agar u o'lib ketsa, uni kim o'ligini olib keladi? Siz o'sha narsani ham tushuning. Bitta o'likni bu yerdan olib ketish hozirgi kunda u oson narsa emas. 120 ming, 130 mingga bitta o'likni gruz deb qo'yadi. Siz shu narsani ham o'ylashingiz kerak. Prosta turib men sizlardan shuni so'rayman, 1-2 oy siz 1-2 kunni gapiring. Siz aeroportdagi oldin sharoitni biling, qanaqa bo'lyapti yerda, odamlar zakhda yotibdi, boshqa qilyapti. Ular ham Pakayev o'tirib turib video murojaat qilmayapti, 35 million ta odamni ichiga chiqib turib, o'sha o'zbek 35 million ta odamga sharmanda bo'lib, ya'ni o'sha videoda menga yordam beringlar, biz qiynalib ketdik degan gaplarni prosta tak aytmayapti. Siz o'sha narsani o'ylang, siz o'tiribsiz-da, o'zingizcha endi bilmayman, stollaringizni aylantirib, siz ham qaytar joyda bunday obro'li joyda ishlaysizmi? Shunga o'xshash, chunki agar siz ham xuddi shularga o'xshab qiyinchilikda bo'lganingizda siz bu gaplarni aytmasdingiz. Ular o'zini dokumenti tugagandir. Mana Rossiya Federatsiyasi hozirgi kunda mana ko'chada qadamingizda, meningcha, qadamingizda politsiya kelar.
Uşide abarad iki gün adilde zahte yatasız mazza kılıp kayf kılıp tuberküloz düşüp ondan kirasın ise o degen joy bor Sankt Peterburg'da oşnaka deport zapret qilganlar oborib oşaka tıkadı faka biletizge balobatlarizge pulizi kımagun işte oşette it azabını kurgizişadı. Siz oylamayın ular prosta mazza qilganidan ketyapti. Yana aytyapsiz ki karantin oşa koronavirusdan kaçıp ketyapsizlar mı koronavirus tekse Uzbekistan'da yam tegadi yo akaxon. Koronavirus bo'lishidan oldin ham ketishgan u odamlar. Oldin ham bu yoqqa kelishgan, oldin ham ketishgan. I bundan keyin ham kelib ketishadi. Bunga koronavirus sabab emas, ularda dokumenti tugagandir. Yokida kimidir o'sha yerda o'tib qolgandir, yoki kimidir nimadir bo'lgandir, shu uchun ketayotgandir. Faqatgina koronavirusni siz ayblashingiz bu yerda to'g'ri ish emas. Hamma o'zini sharoitidan kelib chiqib ushbu Rossiya Federatsiyasiga, ilo o'sha Turkiyaga, boshqa Amerika, Amerikalarga ishlashga boradi. Bu insonlar o'zini mazza qilib, o'zini davlatida yashayotganidan emas. Siz shu narsani tushuning aka. Prosta o'tirib olib turib, sizlar mana shu bir ikki oy, siz bir hafta suvsiz, nonsiz yashab ko'ring, bir hafta. Ular o'sha yerda o'tiribdi, cho'nchagida bir so'm yo'q, aytyapti videoda, bizda pulimiz yo'q, yotgani joyimiz yo'q, nima qilaylik deb turib, daskanani tushuntiryapti sizga. Aytyapti, "Ey, bizga yordam beringlar, siz chiqarsangiz, sizlar 1-2 kunni gapiring oldin. 1-2 oy siz nima kallangiz ishlayapti, mana bu kalla boshda ichida miya bormi? Sizlar dumit qilish kerak odam bitta gapni gapirishdan oldin. Kecha kuni shu videoni ko'ryapman, sizni gaplaringizda eshitib, to'g'risini agar lopimda bo'lganingizda, vobshe chiroyli gapirardim. Siz o'zingizni miyangizga shu narsani sig'dirib ko'ring. Biling, bu yerda hozir vobshe yashash unaqa siz o'ylayotgan darajada mazza emas. Karantinda O'zbekistonda uyda o'tiribdi, to'g'ri, uyda o'tirishibdi. O'sha o'zini saqlashyapti. Bu yerda siz agar bir kun uyda o'tirsangiz, bu degani O'zbekistonda puliga 250 ming so'm minusga kirdingiz degani. 10 kun o'tirsangiz, 11-chi kuni kvartplatangiz keladi. Ya'ni 400 ming 500 ming O'zbekiston so'mida 400 ming 500 ming 600 ming kvartplata berishingiz kerak. Yana 3 kun 4 kun o'tadi, patent to'lashingiz kerak, yana 450 ming 500 mingga 4 ming rubl. To'g'rimi? Registratsiya qilishingiz kerak. Bir hafta ham 3 kun ham o'tmasdan yana registratsiya qilishingiz kerak. Bir oylik registratsiyasi o'zi 2,5 ming rubl, ya'ni 300 ming so'm. O'zingiz o'ylab ko'ring, bir oyda O'zbekistonda puliga oladigan bo'lsangiz 2 million, 2,5 million rasxod qilasiz. Bu yerda nonini topish oson emas. Siz o'ylayapsizki, bu bilmayman endi, kasim shunlarni kiyib olib chiroyli bo'lib o'tiribsiz. Siz musofirda qiyinchilikda ishlamaysiz. Bu fakt ko'rinib turibdi. Lekin shu ishda ishlayotganlarni hech mehnatini sal tushunish kerak. To'g'ri, endi biz tushundik deya boshqalar gapirdi, tepada o'tirgan ular musofirchilik, qulchilik, balo battar dedi, bo'pti dedik, ular ko'rmagan. O'zingiz musofir bo'lib turib bu gaplarni gapirganingizdan keyin yana nimalar sizlardan kutsa bo'ladi? Hayronman. Agarda ushbu video rolikni ko'rsangiz, iloji bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Yo nomeringizni, yo o'zingizning Instagramingizni, yo boshqangizni siz bilan aloqaga chiqish uchun. Lejba meni shu darajada qiziqtirib qo'ydingizki, siz bilan prosta suhbat qurgim kelib qoldi. Shu darajada meni tochka zreniyam bilan sizni ongingiz pastlik qildi. Juda kalta o'yladingiz. 1-2 oy bu kichkina muddat emas. Bu juda kichkina muddat emas. Siz o'ylayapsizki, 1-2 oy ozgina sabr qilinglar. Bu ozgina emas. Ozgina deb bir kunda aytadi, ikki kunda aytadi, uch kunda aytadi, yana boring yemasdan ichmasdan uch kun yashab tursa bo'lsa kerak. Lekin siz aytayotgan surok 1-2 oy, bu odamzodni tirik qolishi uchun juda katta surok. Do'stlar, agarda shu video ko'proq tarqalib shu insonni nimasiga borishi uchun like bosing, podelitsiya qiling, bilmayman. Lekin yana bir marta aytaman, ushbu video rolikka siz ham o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Akaxon to'g'ri gapirganmi, noto'g'rimi? Kasal bu chet eldan oborganmi, obormaganmi? Bu virus chegarada turadigan narsa emas. Agar yuqaman desa havodan ham yuqib ketaveradi. Siz aytgan narsa emas bu. Bu odamlar bordi, balo batir, ungacha nima turizm bo'lmadimi? O'zbekistonga turizmlar ham kirib bordi. Siz vobshe kalta o'ylagansiz, juda kalta o'ylagansiz. Mayli do'stlar, sizlar bilan Kamina Sanjar bo'ldi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.